Buxoro viloyatining shahar tumanlarida 2023-yilning o'tgan 4 oyi davomida jami 283 ta yong'in sodir bo'lib, yong'inlardan ko'rilgan moddiy zarar miqdori 2 milliard 481 million 833 ming 512 so'mni tashkil qilgan. Yong'inlar oqibatida 4 nafar fuqaro kuyish tan jarohati olib kasalxonaga yotqizilgan. Inson vafot etishi holati esa 1 nafarda qayd etilgan. Yong'inlar o'tgan yilning shu davriga nisbatan 74 taga oshgan. Joriy yilning 24-may kuni soat 15:30 Romitan tuman bog'i Saydon mahallasi va g'ani qishloqda yashovchi fuqaroning yashash uyida yong'in sodir bo'layotganligi bo'yicha Romitan tuman favqulodda vaziyatlar bo'limiga xabar kelib tushgan. Xabar yuzasidan 3 ta yong'in qutqaruv avto ekipajlari jalb etilgan. Yong'in oqibatida 85 kvadrat metr maydonda tom qismi va ichidagi jihozlar yongan. Yong'in qutqaruvchilari tomonidan yashash uyining 120 kvadrat metr maydoni saqlab qolingan. Yong'inning kelib chiqish sababi o'rganilganda, asosan o'sha xonadon egalari tomonidan yog'ni qizdirish maqsadida o'sha gaz ustiga qo'yilgandan keyin haddan ziyod qizib ketish oqibatida yong'in kelib chiqqan. Yong'in oqibatida fuqarolarning kuyish va halok bo'lish holatlari qayd etilmagan, biroq xonadonning katta qismi alanga ichida qolib, uy egalariga anchagina moddiy zarar yetgan. Umuman 2023-yilning 4 oyi davomida yong'inlardan ko'rilgan zarar miqdori 2 milliard 481 million so'mni tashkil etib, bu o'tgan yilning mos davriga nisbatan 1 milliard 620 million so'mga ko'p demakdir. Bundan tashqari mana shu oxirgi kunlarda tahlil qilinganda shu ko'pgina yong'inlarimiz o'sha bitta rezitkaga bir nechta maishiy texnikalarni ulash oqibatida, bu esa o'z navbatida elektr simlarining ortiqcha yuklanishi natijasida qizib ketish oqibatida o'sha qisqa tutashuv sodir bo'lib yong'inga olib kelinmoqda. Yong'inlar jabhalar bo'yicha tahlil qilinganda ularning 251 tasi aholi yashash xonadonlarida, 15 tasi transport vositalarida, 5 tasi savdo sotiq va boshqa inshootlarda yuz bergan. Yong'inlar oqibatida 4 nafar fuqaro kuyish tan jarohati olib kasalxonaga yotqizilgan.